qanaqa yapmiz? Asosiy bu qarang juda pachoq bo'lib ketgan avtomobillarda bu avtomobilni shu yo'l harakati hodisasiga sifat darajasi qanchalik moslab chiqilgan degan savol bor-da, to'g'risi. E'tibor berayotgan bo'lsak, Nexia juda ham ko'p darajada ana nima deydi? Pachoqlanib ketgan, oddiy aytganda. Ya'ni bu ishlab chiqaruvchilar bizning monopolistlarimiz bo'lgan mana UzAuto Motors mashinalari hammasi bunday qarasak. Hozirgi avtomobillarimizda ko'proq plastmassani ishlatishimiz sababi bu avvalambor o'sha xavfsizlik tizimi, ya'ni u sinib ketsa ham lekin insonga kamroq tan jarohati olinishi maqsadida qilingan. Lekin bu narsada men ideal deyotganim yo'q. O'sha kompaniyadanmisiz, zavod ishlaysizmi, qayerda ishlaysiz? Yo'q, men mutaxassisman. O'sha zavodda ishlaysiz, to'g'rimi? Siz avtomobil konstruksiyasini bilasizmi? Men bilaman. Men ham bilaman. Siz Moskvich bilan, Moskvich bilan hozirgi Kobalt'ni, siz hozir aytayapsiz, Jigulini, Jigulini taqqosladingiz hozir. Jigulini taqqosladingizmi? Jigulini metall deganini ko'ring. Qalin. Nimaga Jiguli bunchalik pachoq bo'lib ketdi? Nimaning hisobiga avtomobilni? Sizning mana yangi mashinalar bunchalik pachoq bo'ldi. Tejamkorlikni biz nimaning hisobiga erishamiz? Mana qarang, siz aytayotgan metallni o'rnini bosuvchi metallni odamni o'ldirmas ekanda nima bo'ldi? To'ppa to'g'ri. Ilgari odamlar temir o'ldirgan bo'lsa, hozir plastmas o'ldiryapti. Nima farqi bor? Yo, bu narsa avtomobillaringiz agar shunchalik yaxshi chiqayotgan bo'lsa, nimaga haligacha odam o'lim xavfi ko'payib boryapti? O'lim butun dunyoda yuqori tezlik bo'ladigan bo'lsa, nimaga bizda ko'p bo'lmaydi? Siz menga qarang, o'sha mashinalaringizchi boshqa chet eldagi mashinalar bilan solishtiring. Men solishtiraman. O'zingiz ana kamchiligingizni yopishni o'rniga biz izlanayapmiz. Faqat bizniki yaxshi. Bo'lsa ochib qo'yinglar bo'lmasa. Biz izlanayapmiz. Lekin bu narsa siz izlanishingiz oqibatida qachon o'lib ketyapti? Siz haydovchilarni madaniyatini to'g'irlashingiz kerak. To'xtayman, bitta narsa aytaman. Sizlarga avtomobilni to'g'irlab qo'yishni siz inkor eta olasizmi shu narsani? Mana qarang. Haydovchi xavfsizlik kamarini turib, hamma yo'lni yopib tashlagan. Yana turib olib bizniki zo'r deysizlar. Haydovchi, mart bo'linglar, mart bo'linglar sizlar. Haydovchi, avtobronda ishlamaydi. Haydovchi, o'sha odam, o'sha tomonda odam ishlamaydi. Men avtomobil yo'llar institutini bitirgan mutaxassisman. Biz avtomobil konstruksiyasini o'rganganmiz. Avtomobilni nimaligini tushunish uchun institutni shart emas. Taqqoslay olamiz. Endi bitta narsani ayting, birinchidan. Bitta narsani aytaman. Hayot bilan bog'liq masalalar. Haydovchilarimiz tomonidan. Mana qarang, avtomobilni nimaligini nima gapim bo'ladi? Odam oliygohni siz aytgan institutni bitirish shart emas. Tushundingizmi? Haydovchi sifatida o'tirib ham bilasiz, avtomobilni ana nimasi xavfsizlik jihati qanchalik talabga javob beradi yo'q. Agar siz shunchalik deyotgan bo'lsangiz, davayte keng bir xil ham hammaga yondashaylik. Nimaga arzon avtomobillarda xavfsizlik ana yostiqchalar boshqalar chiqmaydi? Damazlarda, boshqalarda faqat qimmatiga chiqarasizlar. Go'yoki arzonida odam haydamaydi, faqat qimmatida odamlar yuradi. Yo, arzon mashina olgan odamni qadri yo'qmi? Nimaga bir xil yondosh mitsa bo'lmasa? Tekin xavfsizlik kamarini ham taqmayapti-ku haydovchilar. Bunda mana qara, xavfsizlik kamaridan tashqari yostiqcha degan narsa bor. Mana haydovchining o'rindig'i bor, haydovchining o'rindig'i. Shuni orqa tomonidan bunda o'tkazib, avtomobilni aldiydi kerak bo'lsa haydovchilarimiz. Nomardlar o'sha kompaniyang ham boshqa ham. Keling, hozir bilaman-ku. Bu yerda gap inson hayoti haqida gap ketyapti. Umuman mana so'nggi paytlarda yo'l transport hodisalari uni yetishni o'rniga men qo'shilmayman, qo'shilmayman. Birinchidan unaqa hech kim masalaga qaytaylik. 100% javob beradi degani yo'q bu yerda. Men aytdim, solishtirib ko'ringlar dedim. Qandiroq qism bo'lmasam, sifati javob beradigan qism. Sal bitta qattiroq nima qilganda damazlar ketmasin mana bunday ag'darilib. Mana ko'rayotgan holatlarimiz o'sha xulosa chiqarish uchun zamin bo'lishi kerak. Siz qabul qilmayapsiz. To'g'ri, endi bu ham innovatsiya bo'ladi. Qabul qilmaganingizdan keyin men fikrimni aytayapman. Himoya qilyapti deyman. Himoya qilmayapman. Men haydovchini ham bu yerda mas'uliyatini oshirish kerak deyman. Siz bizga o'ynayapsiz hozir. Keling endi masalaga mana hozir haydovchi aka yoqmasa chiqib keting. Keling. Siz o'zingiz chiqib keting. Boring chiqib keting yoqmasa. Men sizning fikrimni aytaman. Masal aka, siz monopoliyani yondiradigan lobbistsiz shu yerda. Keling. Fuqarolar yonini oladigan emas. Masal aka. Qachon fuqarolar yonini olishni boshlaysizlar o'zi?